kechira olsangiz kechiring ona. Endi uzoqlarga otilgan o'qman. Xovullab yotgandir. Men yotgan xona. Afsuski, bugun men u yerda yo'qman. O'zga yurtda hijron yurakni tig'lar. Yuribman tashvishdan boshimni egib. Bilaman, sog'inchdan qalbingiz yig'lar. Men esa yuribman rizqimni terib. Qornim to'q, ustim but, xavotir olmang. Lekin yurak yig'lar. Ko'nglimda gumon. Onajon, baxtimga sira ham tolmang. Siz uchun hamisha go'dakman. Go'dak. Sog'inchdan sochlarim butkul oqardi. Oramizga taqdir ayriliq soldi. Aytgan allalaringiz menga yoqardi. O'sha bolaligim qaylarda qoldi. Bugun yuragim ham dardlarga to'ldi. Qalamim yig'ladi. Ko'zda yosh yana. Onajon, olisda sog'inch ham bo'ldi. Kechira olsangiz, kechiring ona. Har kuni kutasiz. Ko'zingiz yo'lda. Bolam kelar deya ko'zingiz yo'lda. Bas endi qolmasman. Bu o'zga eldi. Sizni ko'p qiynadim. Kechiring, ona.